Yana bir bor assalomu alaykum hurmatli obunachilar, yaxshimisizlar, yaxshi insonlar. Hozir biz ustoz bilan bir bemorni ko'rib qaytayotib, mana shu Qoratepa qishlog'idagi Osiyo aholi ehtiyojlari uchun kiyim-kechaklar do'koniga ko'zimiz tushib qoldi. Aynan eshitishimizcha bu do'konda narxlar boshqa bozorlarga, boshqa do'konlarga qaraganda juda ham arzon ekan. Aynan hozir kiramizda mana shu do'konda mahsulotlarni ko'rsatib, hamda narxlari bilan ham qiziqishga harakat qilamiz. Albatta kimgadir qiziq. Bu yerda juda ham ko'p ayollar uchun, erkaklar uchun kiyim-kechaklar, qolaversa xo'jalik mollari, bu yerda ayollarimiz uchun har xil idish-tovoqlar, jamiki nima kerak bo'lsa bu do'konda bor ekan. Aynan mana shu do'konga kiramiz. Hamda mana shu do'kon bilan batafsil birma-bir qo'ldan kelgancha tanishtirib borishga harakat qilamiz. Mana azizlar, do'konga kirdik. Bu yoqda mana bir-biridan chiroyli bo'lgan gilomlar. Adashmasam bu gilom 135 ming so'm ekan. Ey, hormanglar, hormanglar. Aka, yaxshimisiz, tushunsiz, tinchmisizlar? Ha. Hurmatli obunachilar, mana bu yoqda yo'ldan boshlaylik. Mana har xil turdagi sport oyoq kiyimlari, ya'ni krossovkalar bor ekan. Bu necha pul aka bu krossovka? Har xil aka, 45 mingdan boshlab 150 minggacha bor. Aziz obunachilar, mana bu yerda 45 mingdan boshlab 150 minggacha bo'lgan. Yo'q. Yarashmadimi? Hurmatli obunachilar, kommentariyada qoldirasizlar, mana sekin futbolga. Yopishib qoldi menga. Ha, yechi. Nasiblar bor, topamiz. Artur Taymaz bu ketdi. Keyinroq ham berasiz, to'kildi. Biz ungacha tanishib turamiz, albatta ustoz kiyinyaptilar bu yerda. Xudo xolasa batafsil tanishtiramiz. Mana krossovka necha pul ekan? 65 ming so'm. Bu juda ham arzon, qaraylarda. 65 ming so'm. Boshqa bozor do'konlarga qaraganda allaqancha arzon ekan bu do'kon. Aynan nafaqat krossovka, qolaversa mana klassikiy tuflilar ham bor ekan. Mana botinkalar necha pul aka? Ular 105 ming. Velikanlari bor 130 ming. Chisatera, padojga ham kelib padoj. Mana azizlar, o'zlaring ko'ringlar. Xohlagan turdagi oyoq kiyimlar bor, juda ham arzon. Qolaversa aytib o'taman, mana shu Osiyo do'konining telefon raqamlarini ekranimiz pastiga qoldirib o'taman. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol mana shu telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilib, batafsil mana shu do'kondagi mahsulotlar bo'yicha ma'lumotlar olishlari mumkin. Endi biz azizlar oyoq kiyimlari tomonidan mana bu yoqda kiyim-kechak tomonga o'tib boramiz. Qormilu. Bu yoqda mana shimlar ekan. Qormilu. Shimlar, bu yoqda bo'lsa mana bolalar uchun kiyim-kechaklar, jemferlar, sportivkalar, mana xohlagan turdagi albatta kiyim-kechak mavjud. Aynan mana shu do'konda. Tavsiya qilib qolardim bizni ko'rib turgan aziz obunachilar. Ayniqsa bizni mana shu musofirda yurgan qoratepaliklar juda ham ko'p obunachilarimiz bor Qoratepadan. Yo'ldan kiyim-kechak olmasdan bemalol kelaverasizlar. Bu hamma kiyim-kechak albatta mavjud. Hormilar aka. Bizlar albatta arzon va sifatli. Bu yerda mana xaridorlar juda ham ko'p, o'zlariga yoqqan kiyim-kechaklarni mana. Aka, qanchadan beri savdo qilasiz bu do'konda? 7 yildan beri ochilgandan beri. Qalay, narxlari sizni qoniqtiradimi? Bu misol to'g'risini aytingda. To'g'risi. Yoqadi narxlari. 7 yildan beri bitta shimni kiyaman. Ha. Mana. 70 mingga olganman, 2 yildan beri hech narsa bo'lgan yo'q. E, gap yo'q. O, sizni Rossiyada tanish bilishlar, o'rtoq yarimlar bormi? Bor, bor. Salomlaringiz bo'lsa, bemalol yo'llashsin. Rossiyadagi sindoshlarimga, oshna og'aynalarimga, tog'alarim ko'rsa, tog'alarimga salom. Sog' bo'ling aka, bozoringizni bersin mana. Realni ko'ryapsizlar azizlar, mana xaridorlar bilan qo'ldan kelgancha suhbat qilishga harakat qilyapman. Birontasi bir narxdan noligani yo'q. Mana azizlar ko'ringlar, bu yoqda adashmasam futbolkalar, sviterlar,
Menga yoqdi. Garchi birinchi marta topshirib buyurayotgan bo'lsam, endi kirdim, lekin garchi bir tumanda chek 45 ming nima? Mana, azizlar, ko'rishlaringiz mumkin. Aynan men bu ko'ylakni ko'rdim kombinat bozorida. Adashmasam 100 ming tepasida edi bu ko'ylakni. 45 ming. 45 ming so'mdan azobunachilar ishonish qiyin. Albatta o'zlaringiz kelinglar, ko'ringlar, bemalol ishonch hosil qilishlaringiz mumkin. Garchi bir tumanda chekka qishlog'ida bo'lishiga qaramasdan barcha turdagi albatta kiyim kechak xollasiz ayollarga, xollasiz erkaklarga hamma yo'q mavjud. Ana endi bu yoqda ayollar uchun kiyim kechaklar bor ekan. Endi men ayollarning kiyim kechagini tushunmayman, shunchaki ko'rsatib o'tib ketaman. Bu yerda mana qizaloqlar uchun ajoyib oq fatalar. Yana nima? Parfyumeriya mahsulotlari bu yerda, azizlar. Assalomu alaykum. Yaxshi. Xola, yaxshimisiz? Mana sizlar ko'rishlaringiz mumkin, albatta parfyumeriya mahsulotlarini. Bu yerda bo'lsa, mana termizlar, choynak, piyolalar hamma yo'q mavjud. Endi aka qisqacha mana shu yerdan boshlaylik, narxlarni tanishtirib beramiz endi. Necha puldan necha pulgachaligini bu yoqni aytib ketishingiz mumkin. Mana azizlar, bu yerda 45 mingdan 45 mingdan necha pulgacha to'xtaydi? Ma'lumot 55 mingdan. Mana azizlar, 55 ming so'mdan ayollarimiz, qizlarimiz uchun ajoyib tuflilar. Gucci firmasi. Osmo tavshana 45 mingdan. Arzonmi? Xola 45 mingga? Bozordan ko'ra arzon bo'lsa kerak, yo'q, qimmatmi 45 ming so'mga bu? Menimcha arzon. Mani fikrim bu. Albatta, lekin bozorda bilmayman, bu 70 ming, 80 ming tepasidagi anaqa bo'lsa kerak. Hop. Yo'qda krasov, jenski krasovkalar necha puldan? Necha pulgacha? Hop. 35 mingdan boshlab turib, eng patologi 85 mingga. Mana azizlar, shtonka argina. Ayollar obuflari 35 mingdan 80 minggacha ekan. Yozganda shunda 120 ming. Ha, men hozir g'alatimdan birinchi marta kiryapman, o'zim narx tez bu g'alati bo'ldi. O, ko'p eshitganman, do'kon shu Qor tepada ochilgan ekan, hech 75 ming so'm. 75 ming so'm. Juda ko'p. 85. 85 ming so'm. Telefon raqamlaringizni aytib o'tdingiz. 99-369-25-38. Albatta, aynan mana shu telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilib, batafsil ma'lumot olishlaringiz mumkin yana do'kon bo'yicha. Lekin menga do'kon yo'qdi. Nima bo'ldi, ustoz? Shuni olib yotyapman. O'zida hali qizil bo'ldi, shunga patsiyent qilaman. Kiymaganman, o'zim olib yotyapman. Bu bo'lmaydi, o'zingiz sanamaysiz. O'zingiz sashimdan ham bor, xilla. Sichinlar bo'lajak. Azizlar, albatta kommentariyada qoldiringlar. U futbolka ustozga tushdimi, tushmadimi? Ha, bu yerda mana jinsi shimlar bor. Tanlab olish 85 mingdan. 85 ming shimlar. Tanlab olish. Tanlab olish 85 ming so'm. Bu bo'lishi mumkin emas. Bu aksiya ham emas, bu yolg'on ham emas. Real bo'layotgan narsa. Hurmatli obunachilar, 65 ming. 65 ming so'mdan bu tepadagi mana bu jinsalarda tanlab olishi 85 ming ekan. Bu bozorda oddiy bitta jinsi 100 mingdan baland bo'lsa kerak, to'g'rimi? 150 200. Shunaqada endi 100 mingdan balandda, eng past jinsi ham. Qoyil. Trikolar bor. Aynan bu yerda mana sotuvchi akalarimiz o'zlari tanishtirib boryaptilar. Bular necha puldan necha pul? Bular ham 65 ming, 50 ming, 35 ming. 35 mingdan boshlab 65 ming so'm. 35 mingdan 65 minggacha. Bu tepadagilar necha pul? Qizil 50 ming so'm. Aha. Mana 65 ming. Aha. Mana 65 ming. Mana 65 ming, 50 ming so'm. 50 ming. 55 ming. Bu yerda sviterlar, ha?
Mana endi bu yerda hozir yoshlarimiz uchun bob bo'lgan. Bolasi bor, akana 35 ming. Ana 35 ming. Sviterlar. Oo. Mana bu narsa 60 ming so'm. Qofshi arzon-ku bu. Aynan. Oo. O bo'ladi. Azizlar, mana qisqacha bo'lsa ham mana shu Osiyo do'koni bilan tanishtirib o'tdik. Albatta biz telefon raqamlarini hamda manzilni aniq ekranimiz pastiga qo'yib o'tamiz. Bemalol telefon qilib sizlarga qiziqqan mahsulot nima kerak? Albatta bemalol so'rashlaringiz mumkin. Beminnat mana shu akalarimiz xizmatlaringizda. Aka, sizlarga ham rahmat. Sog' bo'linglar. Xo'p, salomat bo'linglar. Aloqa qushinglar. Rahmat, sağ bo'linglar. E'tiborlar uchun rahmat, hurmatli obunachilar. Qo'ldan kelgancha ko'ngillaringizni olishga harakat qilamiz. Videolarimizni kuzatishda davom etinglar.